Assalomu alaykum, akalar. Hop, bu apparatlarimiz balandligi 1 metrli bo'lgan palavkamizni ikki xil, uch xil ko'rinishlari. Mana varianti bor, skobli varianti bor bu. Balandligi 1 metr. 60 lik palavkamiz skobli qilib chiqargandik, xuddi shuni balandligini 1 metrli qilib chiqardik. List qalinligi to'liq 208 listdan qilingan. Hop, profi угольник i 4 ga 3 угольник qo'yilgan. Mana teshiklari 3 talik bo'lgan, buniki bir-biriga qatadi. Чётко, мощный burchaklar ushlab turibdi hozir. Mana, akalar. Hop, bu yoqda ham qatgan. Endi bunisini bu tomonda hammasi teshigi bor. Mana, davom etib qatib ketish uchun. И tepasi skobli bo'lgan. Mana, akalar. Skob uchun teshiklar hammasi teshilgan. И oldidan bir-biriga qatirib ketish uchun teshilgan. 60 likda ikkita bo'lsa, bunda 3 ta teshik bo'lgan. Bu опалубка miz. Listimiz yangi, горячий 208 list. Hop, qalinligi 208. Mana shu ko'rinish bo'ladi. Pastda шпилька bilan qatadi. Tepasiga skob ilinadi. Skobimiz 3 xil. 25 akamiz заказ ga qarab 40, 50 ko'zgaradigan qilib berganmiz. Mana, akalar. Xo'p, endi bunisi bor. Bu опалубка miz, buni bu narxini aytib beramiz. Xo'p, bu опалубка miz narxi, bir komplekti narxi 14 million 500 ming so'm to'g'ri keladi bir komplektda. 14 million 500 ming so'mga bir komplekt o'qi, 3 xil размер o'tgan skobi и to'liq komplekt, ikkita burchagi. Hop, bu yoqda to'sqichlar ham turibdi. Skob davomi, bu yoqda to'sqichlar ham bor. Mana, akalar. Опалубка miz narxi bir komplekti 14 million 500 ming so'm, 14 ta 2 metr, 4 ta 1,5 metr, 2 ta 1 metr, jami 18 metr, плюс ikkita burchagi. Hamma yoq komplekt bo'ladi. Xo'p, endi bu опалубка miz